hurmatli kuzatuvchilar, Arbaqish mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Domlamiz bilan bevosita aylanib yuribmiz. Aka, ro'za Ramazon muborak bo'lsin. Alloh salomat qilsin. Yaxshimisiz? Tadbirkorlik qiladi. Kevay sotib, uni tadbirkorlik qiladi mana shu yerda. Malades, mana shu ishlar siqilyapsiz mana shu yerda. Gap yo'q, aka omadingiz. Hurmatli kuzatuvchilar, Arbaqish mahalliyadamiz. Qozonga olib kiramiz. Kuzatishda davom etamiz. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing yorollar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar. Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing yorollar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar. Sizga muborak bo'lsin Ramazon bizga, bayram bayram o'g'il qizga, Ramazon keldi, Ramazon. Sergakning vaqti bo'lgan, mo'minning ahdi bo'lgan, islomning fathi bo'lgan, Ramazon keldi, Ramazon. Sergaklik vaqti bo'lgan, mo'minning ahdi bo'lgan, islomning fathi bo'lgan, Ramazon keldi, Ramazon. G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu, Ramazon keldi, Ramazon. G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu. Kuzatuvchilar, biz bozor va shimoliyadamiz. Xudo xolasa, kamizga ehson olib kelganmiz. Mana shu akalarimning ehsonlaridan, xudo xolasa kech bo'lishiga qaramasdan bu oilani ham xursand qilamiz degan umidamiz ham keldik. Sizga ro'za Ramazon muborak bo'lsin. Xudo xolasa akalarimizni berib olgan omonatlarni eson-omonlikda sizga topshirib qo'yamiz. Xudo xolasa mazza qilib maktabga kelib duo qilib yurasiz. Qani keyinchi? Divan. Mashalloh. Xudoning qudratini qarang. Xuddiki o'zlariniki ekan. Pastdan surmasi bor, ikkita surmali. Xudo xolasa mazza qilib yurasiz. Duo qiling. Ha? Xo'jayining Xudo baraka bersin. Ko'pchiliklarga shunday ehson qiling. Ilohim sizdan mana shu ehson qiluvchi saxiy boylardan. Sog' bo'ling. Rahmat.